Osmondan tushmas ekan boshga ayanchli qismat. Kimligingni belgilar sendagi bor fil xislat. Shaytonda ham topilmaydi mendagi bunday illat. Internet qimorida bor bisotim yetkazdim. Hayotimni 10 yilin uqubatda o'tkazdim. Qiynadimda ota-ona, jigarlarim, do'st yorni. Molim birla boy berdim ham ishonchni, ham orni. Targ'ib qilmang, iltimos, xalqqa bunday qimorni. Totalizator qimorga bor bisotim boy berdim. Mendek nodon ludomanda saboq olinglar dedim. Singari oyoqlar ostidaman. Holimga yig'lar maymunlar g'urbatni ustidaman. O'z o'rnimni yo'qotdim shu qimorni dastidanman. Totalizator qimorga bor bisotim boy berdim. Mendek nodon ludomandan saboq olinglar derdim. Qiynadimda ota-ona, jigarlarim, do'st yorni. Molim birla boy berdim ham ishonchni, ham orni. Targ'ib qilmang, iltimos, xalqqa bunday qimorni. Totalizator qimorga bor bisotim boy berdim. Mendek nodon ludomandan saboq olinglar dedim. Ota-ona, jigarlarim, do'st yorni. Molim birla boy berdim ham ishonchni, ham orni. Targ'ib qilmang, iltimos. Bizni kuzatib borayotgan hurmatli obunachilar, Fojia nomli Insta serialimizni yakunida biz nima demoqchimiz? Sizga shu o'yinda kimdir taklif qildimi o'ynashni? Bilingki, u sizni dushmaningizdir. Zeroki yaxshi insondan yomonlik chiqmaydi. Omon bo'ling.